Jonim bolam, azizim Iso. Bugun 20 yil avval sening dunyoga kelganing mening hayotimga o'zgacha ma'no, qalbimga esa cheksiz mehr olib kirgan edi. Bugun sen 20 yoshga to'lding. O'sha kundan boshlab mening eng buyuk baxtim ham, eng shirin tashvishim ham, eng ulug' duolarim ham sen bilan bog'liq bo'lib qoldi. Jonim bolam, sening sodda va samimiyliging, pok qalbing, halolliging men uchun har qanday boylikdan qimmat. Bugungi kunda turli yo'llar, turli sinovlar orasidan o'zingni asrab, ichmay, chekmay, behuda yurmay, odobingni va pokligingni saqlab kelayotganing mening eng katta faxrimdir. Senga qarab bergan tarbiyam va qilgan duolarim behuda ketmaganiga shukr qilaman. Bolam, sen balki har doim ham bilmassan. Sening birgina kulging mening butun charchoqlarimni unuttiradi. Sening xursandliging mening xursandligim. Tashvishing mening tashvishim. Sening yo'ling ochiq bo'lsa, mening ham ko'nglim yorug' bo'ladi. Chunki sen mening qalbimdan ajrab chiqqan, ammo dunyoda mustaqil qadam tashlayotgan eng aziz bo'lagimsan. 20 yosh. Bolalikdan ortda qolgan shirin xotiralar bilan katta hayotga ochilayotgan yangi eshik o'rtasidagi go'zal bir fasl. Ilohim shu eshikdan baxt, omad va yorug' kelajak sari dadil kirib borgin. Hayot seni qayerga olib bormasin, qalbingdagi poklikni, soddalikni va samimiyatni hech qachon yo'qotmagin. Yaxshilarga hamroh, ilmga va halol mehnatga oshno bo'lgin. O'zing orzu qilgan barcha ezgu maqsadlarga yetib, el yurtga naf keltiradigan qadri baland inson bo'lgin. Allohim seni har qanday yomonliklardan, yomon ko'zdan, xato qadamdan va dil og'rig'idan asrasin. Taningga sog'liq, umringga baraka, rizqingga kenglik bersin. Qadam bosgan har bir yo'lingdan yaxshilik chiqsin. Qalbing sevgiga, hayoting mazmunga, xonadoning fayz va barakaga to'lsin. Senga munosib, pokiza va go'zal taqdir nasib etsin. Jonim Iso, sen necha yoshga kirsang ham men uchun baribir bag'rimga bosgim, peshonangdan o'pgim, barcha balolardan asragim keladigan o'sha aziz jajji bolajonim bo'lib qolaverasan. Men sening borliging uchun ham har kuni Allohga shukr qilaman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Ko'zimning nuri, qalbimning quvonchi, jonim bolam Isojon. 20 yoshing senga unutilmas baxtlar, katta muvaffaqiyatlar va eng go'zal kunlar olib kelsin. Men sen bilan faxrlanaman va seni dunyodagi barcha so'zlardan ham ortiq yaxshi ko'raman. Baxtimga har doim sog' omon bo'lgin jonim bolam. Seni cheksiz mehr bilan yaxshi ko'ruvchi, ba'zan qattiq qo'l, ba'zan seni koyib turadigan onajoning.